O'shda qabristonga qurol yashirgan odam qo'lga olindi. Bu haqda Ichki ishlar ministrligi bildirdi. Ma'lumotga ko'ra, O'sh shahar Ichki ishlar boshqarmasi 10-boshqarmaligining xodimlariga kelib tushgan tezkor ma'lumot asosida 27 yoshdagi fuqaroni qo'lga olishgan. Militsiya qo'lga olingan kishi noqonuniy qurol-yarog' olib yurganligini aniqlagan. Tergov ishlarining asosida gumondor shaxs qurol yashirgan joyini ko'rsatgan. U shahardagi qabristonlarning biriga RGD5 markasidagi 2 granatani yashirib qo'ygan. Militsiya xodimlari tomonidan o'tgan Arsenal reydi davomida bir nechta fuqarolar o'z ixtiyori bilan qurol topshirganini Ichki ishlar ministrligi bildirdi. Ma'lumotga ko'ra, Talasning Jonari qishlog'ining 32 yoshdagi yashovchisi Kalashnikov avtomatini 21 o'qi bilan topshirsa, Jayil rayoni yashovchisi 16 kalibrli miltiqini militsiyaga o'tkazib bergan. Soqoliq rayonining 22 yoshdagi yashovchisi Chongchuy kanalining qirg'og'idan topib olgan gaz to'pponchasini o'z ixtiyori bilan topshirgan. Ministerlik o'z ixtiyori bilan qurol-yaroq va o'q-dori topshirgan fuqarolar javobgarlikka tortilmasligi haqida eslatib o'tdi. O'sh oblastidagi un chiqaruvchi zavodlar yopilish xavfida. Bu haqda bugun oblastdagi zavod rahbarlarini aytib chiqishdi. Sababi oblastda chiqarilgan unlarning narxi qimmatligi sababli o'tmay qolgan. Aholi talabi Qozog'iston unlariga bo'lmoqda. Ularning so'zlariga ko'ra, Qozog'iston unlarining ayrimlari chegaradan noqonuniy o'tganligi sababli bahosi arzon bo'lmoqda. Mazkur masalani hal qilish taklifi bilan tegishli organlarga murojaat qilishgan, biroq javob bo'lgan emas. Batafsil navbatdagi lavhada. O'sh oblasidagi un chiqaruvchi zavodlar 3 oydan beri mintivishda bo'lib turadi. Sababi O'sh oblasidagi un ishlab chiqaruvchi zavodlar 3 oydan beri ishlamay turibdi. Sababi qo'shni Qozog'istonda chiqarilgan unlar Qirg'izistonda undirilgan unlar narxiga nisbatan arzon. Shu sabab aholining Qozog'iston uniga bo'lgan talabi ortmoqda. Zavod rahbarlari Qozog'istonning unlari noqonuniy yo'llar bilan olib kelinganligi uchun arzon bo'lmoqda deyishadi. Sababi ulardan uni arzon bo'lib, bizning chiqarib atgan unimiz qimbat bo'lib qoldi. Bizning demak kelishimiz, bundaycha aytganda temir yo'llarimiz bor. Temir yo'l O'zbekiston, Tojikistondan aralab kelgan uchun bir o'shanda 100 so'm qavona razinsa bo'lib qoladi. Ziyoni bir ele elga emas, barchamizga tiyib o'tadi. Sababi bizda ishlab atgan ishchilarimiz dog'i aylıqsiz qolib o'tadi. Chet davlatlardan unlarni noqonuniy olib kelishni oldini olish kerak degan zavod rahbarlari matbuot anjumanini o'tkazishdi. Qozog'istonda noqonuniy olib kelinayotgan unlarga nisbatan qonun asosida nazoratni kuchaytirish kerakligi bo'yicha murojaatnoma yo'llashdi. Tadbirkorlarning so'zlariga ko'ra, shundagina narxlar barqarorlashadi. Ikkinchidan, o'shol chegaralarga yana kontrolni uravend deganni qo'yib qo'ysa, ayvoy yaxshi bo'lchidi. Boshqa dili turanchi bo'ldi. Qozog'istondan buğdaylarni olib kelib, bu yoqda un qilib chiqarganga yetishdi tegirmendir bor Qirg'izistonning ichida. Zavodlar ishlamay qolgandan beri omborlardan unlar tonnalab to'planib qolgan. Qirg'izistonda ishlab chiqarilgan unning narxi Qozog'istondan olib kelingan unning narxiga nisbatan 150 so'm atrofida qimmat. Shu sabab xaridorlar orasida Qozog'iston uniga bo'lgan talab o'sgan. Qozog'iston unnalam. Anda bo'lmay qolsa tulpar olamiz. Tulpar da yaxshi, biroq Qozog'istonning buğdayidan bo'ladi tulpar. Agar normalniy bunday uyga tirishlikka yaxshi un olam desa, o'sha Qozog'istonning olganga yaxshi. A agar andayroq nan qalay desa, unda Mariam dalsa bo'ladi. Unlar sotilmaganligi sabab xodimlar ish tashlashmoqda. Bu vaqtgacha Mariam va Agrosoy zavodlarida 60 ga yaqin xodim ishlagan bo'lsa, hozirgi vaqtda 8 nafargina ishchi qolgan. Un chiqaruvchi zavodlardagi vaziyat shunday davom etsa, mamlakatda zavodlarning yopilishiga olib keladi. O'sh shahar monopoliyaga qarshi kurashish xizmatining ma'lumotiga ko'ra, davlat ittifoqqa kirgandan buyon chegaradan noqonuniy yo'llar bilan unlar olib kelinmoqda. Endi bojxona ittifoqidan mahsulotlarni noqonuniy olib kelishni to'xtatilsagina narxlar barqarorlanishi mumkin. Eslatib o'tsak, janubiy hududda jami 20 un ishlab chiqaruvchi zavod bor. Madina Ulug'bekqizi, Qilimjon Azamatqizi, Azam Buzrikov, Intimaq.
Qirg'iziston vitse-premyer-ministrining vazifasini bajaruvchi Abdurahmon Mamataliyevning ma'lumotiga ko'ra, 5-noyabrda Bishkekka Tojikiston vitse-premyer-ministri Ibragim Azimov boshchiligidagi delegatsiya tashrif buyuradi. Ikki davlat vakillari Qirg'iz-Tojik chegarasini aniqlash bo'yicha so'zlashuvlar olib borishadi. Qirg'iziston tomon chegarani eski xaritalar asosida emas, respublikalar egallab turgan joy bo'yicha aniqlashni taklif qilgan. Tojikiston mazkur taklifni qo'lladi. 5-noyabrda bu masala so'zlashuvning kun tartibiga ham qo'yiladi. Hukumat bilan parlament tizimi o'zgaradi. Bu haqda Azadlikka KSTP fraksiyasi lideri Chinibay Tursunbekov bildirdi. Uning ta'kidlashicha, yangi tuziladigan koalitsiya 5 vitse-spikerning o'rniga 2 nafarini qoldirishni taklif qilmoqda. Ularning biri muxolifatda, ikkinchisi koalitsiyadan saylanadi. Komitetlarning soni 12 dan 9 ga qisqaradi. Fraksiya lideri hukumat tizimi bo'yicha to'liq ma'lumot bermadi. 5-chaqirilishdagi Jo'g'orqi kengashga 5 fraksiya kirib, har biridan birdan vitse-spiker saylanardi. 4 oktyabrdagi parlament saylovida 6 partiya o'tib, 6-chaqirishdagi Jo'g'orqi kengash deputatlari 28 oktyabrda qasamyod qilib, ishni rasmiy boshlagan. Chili hududida joylashgan Atakama cho'li yer sayyorasidagi eng quroq joy hisoblanadi. U yerga 10 yilda bir marta yomg'ir yog'adi. Mazkur cho'lni liliya gullari go'zallikka burkadi. Mahalliy aholi bunday go'zallik sababini 18 yildan so'ng yoqqan yomg'ir bilan bog'lashmoqda. Hammani lol qoldirgan tabiat go'zalligini ko'rish uchun minglagan sayyohlar kelib, hududning iqlimi bilan tanishib ketishmoqda. Yer yuzidagi eng quruq hisoblangan cho'lni liliya gilamsimon go'zallikka burkadi. Chilidagi Atakama cho'lida kamida 10 yildan beri biror marta ham yomg'ir yog'magan. Bu yerda 5-6 yilda bir marta yog'ingarchilikdan keyin gullar ochiladi. Mahalliy aholi bunday holni so'nggi 18 yildan beri uchratishmagan edi. Bunday antiqa jiloni hududdagilar cho'lda 20 yil davomida eng shiddatli yomg'irdan keyin uchratishdi. Como 17 años. 18 años una cosa así. Biz үчүн кайталангыз керемет. Мен бул жерде жашаганымдан бери өсүмдүк көргөн эмесмин. Көп жылдан бери бул бир өзгөчө көрүнүш болуп жатат. Яңгырчылык маусумунда чөлдөгү өсүмдүктүн 200 ге жакынын учуратышы мүмкүн. Улар атрофко өзгөчө көрк багышлап, жагымдуу ифор таратады. Бу вакытта чөлдөгү халатты күзөткөн миңлеп сайёхлар ташриф буйурады. Noyabr oyi kelishi bilan Atakama yana takroran eski holiga qaytadi. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, bundan 400 yil avval Atakama yer sayyorasidagi namgarchilik eng kam hudud deb topilgan.